Ana endi tushundim. Aka Yamalda ekanlik bor. Hazil. Hop, endi quloqlaringizni tekshiramiz. To'xir aka, uzr, sal uyalib turgan edim. Quloqim sal kirdi. Shunga o'zi qancha vaqtda tozalash kerak quloqni? Xo'p, qarang. Quloq tiqini xalq tilida quloq kiri deyishadi. Uni o'ziga yarasha vazifalari bor. U tabiiy antibiotik hisoblanadi va tashqi eshituv yo'lini yallig'lanishdan asraydi hamda tashqi eshituv yo'liga hasharotlarni kirib ketishini oldini oladi. Savolingizga kelsak, qachon quloqni tozalash kerak? Qachonki quloq tiqini tashqi eshituv yo'lini yopib qo'yib va eshitishingiz pastligiga olib kelsa, u ham bo'lsa, lor mutaxassis ko'rigi ostida tozalash mumkin. Ana endi tushundim. Kattakon rahmat. Agarda sizda ham burun yoki quloq sohasida muammolar bo'lsa, albatta doktor Bakayevga kelib murojaat qilishingizni tavsiya etaman.